Assalamu alaikum everyone, ismim Marifat Jamal, hamda SAT balım 1590 super score, digital SAT'de. Bugün sizler bilan birgalikda o'quv markazlari siz, yani uyda oturup SAT math'dan 800'dan 800 bal olish mumkinligini ko'rib chiqamiz va qanday qilibligini o'rgataman step by step. Hamda ushbu narsani sizlar bilan inshaalloh bugungi videoda 5ta stepda ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi navbatda agarda siz SAT dan masalan 750 plus deylik, davayte 800 demaylik, chunki juda ham idealistik bo'lib ketadi, no bu narsani ko'pchilik ola olmaydi demoqchi emasman. Shunchaki 750 plus ga biz aim qilamiz hozircha. Nima qilib boshlashingiz kerak? With what you should start, you know. Birinchi navbatda obязательно o'zingizni mock qilib ko'rishingiz kerak. Bizda hozir именно digital SAT'ni mock imtihon qiladigan saytlari ko'p, lekin men sizga tavsiya qilaman bo'lardim. Birinchi bo'lib, agarda Bluebook'ni ishlamagan bo'lsangiz, shunchaki Bluebook akkauntingizga kirib yoki Bluebook akkaunti yaratib, shunchaki testdan bitta o'ting, i matematikangizni shunchaki darajasini ozgina ko'ring. I unda sizda o'zi bal chiqarib beradi. Masalan, necha darajangiz? 600 mi, 650 mi, 700 mi, 800 mi, like whatever, like you know. Ya'ni 800 baldan necha bal ola olasiz matematika bo'yicha. Bu nima uchun sizga kerak? To'g'ri, men sizga aytmayman, shu digital SAT'ni aynan Bluebook'da qilganingizdan keyin siz o'zingiz haqiqiy darajangizni bilasiz, haqiqiy matematika darajangizni bilasiz deb turib aytmayman. Shunchaki qayerdan boshlayotganingizni bilib qo'yasiz. Ya'ni qaysi joydan boshlayotganingizni bilib qo'yasiz. Ya'ni bu yerda sizda darajangizni prem tekshirish emas, shunchaki qayerdan sizni A tochkangiz qayerdaligini bilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu narsani o'zingizga not qilib qo'yasiz. E ikkinchi step bu именно matematikadan o'zi SAT math'dan bilishingiz kerak. Bizda asosiy SAT ning o'zining temalari bor va undan keyin именно o'sha SAT ga kiruvchi, lekin talab qilinadigan temalar bor. Birinchi navbatda men sizdan shu narsani so'rab qolardim. Birinchi navbatda o'zingiz SAT ga nima talab qilinadigan temalarligini bilib qo'ying. Agarda bu narsalarni bilmasangiz ham, именно bu temalarni hammasini bilmasangiz ham, it's okay. Shunchaki bu narsani siz o'zingizni o'rganadigan temalaringizga qo'shib ketishingiz kerak va bularni birinchi bo'lib o'rganishingiz kerak SAT ni matematikasini boshlashdan oldin. Hozir men sizga buni listini to'liq tushuntirib beraman. Demak, e'tiboringizni именно mana shu narsaga qaratishingizni xohlayman. Bu yerda sizga men hozir boshqa temalarni ham tushuntirib beraman, lekin eng asosiysi men har qanaqa, masalan, o'quvchi bilan tayyorlanayotgan paytimda SAT matematika bo'yicha birinchi navbatda men SAT mavzulari bilan boshlab ketmayman. O'quvchini darajasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, obязательно bizda prerequisite degan narsalar bor, ya'ni bu SAT ga kirishga talablar. Вот mana ko'rib turibsiz. Mana bu yerga agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, bizda birinchi oyda obязательно boshidagi ikkita, masalan, aytaylik, straka bizda qator prerequisites ga ajratilgan. E bu narsa har kimda har xil aytaylik ketishi mumkin. Masalan, aytaylik, siz agar matematikadan umuman xabaringiz yo'q bo'lsa, именно mana shu temalarni bitta ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi men sizga tushuntirib beraman, guys, bu yerda ozgina etadini to'liq yozilmagan bo'lishi mumkin, lekin men sizga hozir bu narsani to'liq tushuntirib beraman. Demak, birinchi narsaga e'tibor bering, bizda fractions mavzusi turibdi. Fractionda qanaqa, endi bu faqatgina fractionni o'zi emas, bu yerda kasrlar mavzusi umumiy holatda, ya'ni droplar mavzusi. Aytaylik, kasrlarni qo'shish, ayirish, ko'paytirish, ya'ni kasrlar ustida qanaqadir arifmetik amallar, okay? Именно mana shu narsani o'zi, agarda siz bu narsani biladigan bo'lsangiz, I hope guys, lots of you do know this already. O'ylaymanki, ko'pchiligingiz уже bilas bu narsani. Agarda bu narsani bilsangiz, shunchaki o'tib ketsangiz bo'ladi. I yana men sizga mana shu именно stepni oxirida bitta narsani sovg'a tariqasida beraman. Bu narsani inshaalloh Telegram kanalimga tashlayman. I'm go just wait for it, okay? Demak, birinchi navbatda bu fractions, kasrlar, kasrlarni ustida qanaqadir arifmetik yoki boshqacha amallar, i undan keyingi narsa bu bizda expressions, ya'ni qisqa ko'paytirish, ya'ni shunga o'xshagan anu factorize qiladigan, ko'paytuvchiga ajratadigan yoki bo'lmasa soddalashtiradigan qanaqadir aytaylik misollar. To'g'ri, bu narsani aytishingiz mumkin, SAT da bunaqa narsa unaqa ko'p kelmaydi-ku deb turib. Birinchidan, SAT da bu narsa keladi. Bu narsa SAT da so'raladi. To'g'ri, unaqangi qiyin darajada emas, lekin baribir именно agar siz shu mavzuni yaxshi biladigan bo'lsangiz, именно bizani masalan DTMLda, boshqalarda mavzular bor-ku, именно shunaqa. Faqatgina sal qiyinroq, murakkabroq qilib tuzilgan. Agar shunaqa misollarni ishlay oladigan bo'lsangiz, bu birinchidan mathematical thinking, ya'ni qo'pol qilib aytganda farosatni, matematik farosatni yaxshi ishlashga yordam beradi. Undan keyin bizda tenglamalar. Masalan, bu faqatgina masalan 3x, let me guys change the color of it. 3x equals to 15 degan narsa emasda, bu faqatgina. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsa, bunaqangi tenglamani to'g'ri ko'pchilik ishlashni biladi, lekin bizda SAT da именно nima narsa test qilinadi? Masalan, sizda case'lar bor. Agarda mana shu misol tasavvur qiling, 3ax plus 15 equals to I'm not sure guys, like a plus 5 x like for example bo'lsin bizda minus 10. Like something like this, okay? Mana shu misolda no solution
bo'ladigan qiymatlarini topib bering. Eyni qanaqa qiymatlarda bundan no solution bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, ozgina bu narsaniga chuqurroq kirish kerak. Tenglamalar mavzusida ham bo'ldi iminni. That's why guys, like it's worth, you know, just revising all these topics once at least. Ya'ni bu narsalarni bir marta qacha qaytarib chiqqaningiz o'zingizga juda ham katta foyda. Xavotir olmang guys, men sizga bu narsa bo'yicha qaysi kitob, qaysi manbalardan foydalanishni to'liq aytib beraman, chunki bu narsa o'quv markazlariga bormasdan iminni o'zingiz tayyorlanishingiz uchun. Undan keyin bizda system of equation, ya'ni bu yerda ham qanaqa ishlanishi, sistemasi, to есть inequality, bu tengsizliklar, bizda oraliqlar usuli bor yoki yo'q, qanaqa qilib masalan tengsizlik ishlash. Xuddi shunaqa system of inequalities. Endi yana bitta narsani bilishingiz kerak. Bu yerda ham faqat siz o'rgangan holatdagi masalan aytaylik 2x-15 do 20 degan narsa emas deb yo'q, faqatgina it's not just like this, okay? Masalan berilishi mumkin sizga y(2x+5) и мам на катинг, то есть или imagine it's like the system, и этшу мүмкін мам на кынарсы. То есть x+7. Something like this, okay? Яни шунга оқшаген нарсаны берш мүмкін, аш нарсаны ишла бер. Енді бұны ишламейсіз, шунчаки, ану, чизышыз керей болады. Ну, этмақчы болганым, guys, ану, бұ озгіні бізі органген нарсаладан a little bit, guys, like, you know, different than what we have learned. You know, during our school years. Ya'ni maktab paytida o'rgangan narsalardan ozgina boshqacharoq bo'lishi mumkin. Yoki hatto bilmadim, men buni maktab paytlarida o'rganmaganmanmi? Maybe I'm dumb, guys. Honestly, I'm not sure. Undan keyin bizda, конечно же, linear functions, quadratics, funksiyalar umumiy holatda, i funksiyalarni masalan aytaylik, har xil anaqalari domain, range, ya'ni aniqlanish soha, qiymatlar soha, aynan bu narsani ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi. Undan keyin bizda ozgina geometriyadan ham boshlanganda angles, ya'ni bu masalan bilasizlar qo'shni burchaklar bor, ichki burchaklar like vertikal burchaklar, shunga o'xshagan narsalar, i undan keyin exponents, bu bizda darajalar. Endi daraja deganimiz faqatgina 2 ning kvadrati to'g'ri degan narsa emas. It's not just like this. Masalan, mana bunaqa narsani ham bilishingiz kerak bo'ladi, guys. 2 ni for example -5/3 Something like this, okay? You have to be able to solve this. I maksimal holatda eng asosiy sizga guys tavsiya, mana shu sizga prerequisitlarni oldingizmi? Be strict with yourself. Именно mana shu narsa bo'yicha o'zingiz bilan qattiq bo'ling. Qanaqa qattiq bo'ling demoqchiman. Masalan, fraction yo'q, qo'ysinchi, men fraction bilaman-ku emas-da. Именно o'sha bo'yicha harakat qiling, maksimal holatda qiyinroq misol topib ko'rib, o'shani ishlab ko'rishga marosdan bilamanmi? Proof qiling o'zingiz uchun shu narsani. Yoki bo'lmasa system of equations da, like try to guys proof yourself. Like men sizga bu narsalarni hozir manbalarini, boshqalarini tushuntiraman. Xo'p, endi именно mana shu narsaga e'tibor bersak, biz уже tugatib bo'ldik va oxirida percent mavzusi, foiz mavzusi bor. Именно mana shu asosiy basic bizada temalarni qayerdan o'rganganingiz yaxshi i qanaqa qilib qaysi manbalardan ishlaganingiz yaxshi. Men bunga to'g'risi guys maslahat beraman. Bu DDM kitoblardan, ya'ni to'plamlardan ishlashingizni maslahat beraman именно bu narsa bo'yicha. Endi to'g'ri, to'plamlar bizada anchagina qiyin i ancha masalan murakkabi ko'payib ketishi mumkin sizda. Shuning uchun ham masalan to'plamda tasavvur qiling, anu ora-oradan gazeta masalan har ikkita savolni bittasini, har uchta savolni bittasini ishlab chiqing. Ya'ni it is guys really useful i you are going to guys thank me later. Именно bu narsa bo'yicha menga keyin rahmat aytasizlar. Yoki o'sha именно matematika masalan aytaylik, to'plam kitoblarini ishlaganingiz yaxshi. Men kanalimga ham guys tashlab qo'yaman. Men o'zim ishlatadigan uzoq kitobini o'quvchilar bilan ko'pincha ishlataman, aynan mana shu prerequisitlar uchun va undan keyin yana men sizga maslahat bergan bo'lardim. Balki bu kitobni eshitgansiz, balki eshitmagandirsiz. Bu Puza Turk litseyi kitobi. Ya'ni Turk litseyi kitobi ham anchagina murakkab, oldindan bilishingiz kerak bu anchagina murakkab kitob i SAT-ga ko'pincha holatda u narsani 100% siz ishlatmaysiz, chunki aytmoqchi bo'lgan narsam SAT matematikasi bilan uni matematikasi anchagina qiyin, lekin funksiyalar mavzusini именно o'shandan o'rgangan yaxshi. То есть aytaylik parabolalar bo'yicha yoki bo'lmasa aytaylik umuman chiziqli funksiyalar bo'yicha bizada вообще слишком great savollar bor именно o'sha Puza matematikasida. To'g'ri, men buni masalan Puza matematikasini sizga geometriya uchun bermayman, chunki geometriyadan слишком kompleks narsalar bor. And you don't need that guys. Lekin именно masalan funksiya ko'pincha so'raladigan mavzulardan bularni ishlatganingiz yaxshi. Xo'p, demak shu bilan bizda ikkinchi step, ya'ni уже asosiy mavzularni tugatib oldik. Men sizga aytdim qanday qilib qanaqa manbalardan ishlatishni va yana bitta narsa qayerdan o'rganishingiz mumkin agarda sizda birorta mavzuda problema bo'lsa. Men maksimal holatda maslahat beraman guys, bu YouTube kanallarini bizda matematika bo'yicha именно YouTube kanallari juda ham zo'r. Masalan, shunchaki system of equation da qiynalyapsizmi? Masalan, tenglamalar sistemasi deb turib YouTube-ga yozing. YouTube-da именно o'zbek
masalan ustozlarini, o'zbek domlalarini juda ham detallar qilib tushuntirilgan darsliklari bor. Iminda mana o'zim ham qiyinchilik bo'lgan mavzularni SATga tayyorlanayotgan paytimda iminni o'sha yerdan o'rganganman. Men anglishkida yoki ruschada boshqada o'rganmaganman. Masalan bizda Khan Academy boshqani o'rganing deydi, lekin Khan Academylarda ham masalan limited de, her mesela videolara 5 minut, 10 minutli atrofda. Alekin bitta mavzuni ula 1 soat, 1 yarım soat qilib tushuntirib berishadi. Iman mashinaqa qilib o'rganganman. And this is guys my gentle recommendation for you. Take it or not take it, whatever. Xo'p, i bizda uchinchi eng asosiy yana step bu, eng asosiy step o'z vobshim. Bu bizada iminni SAT matni o'zini temalari. Xo'p, demak ko'rib turibmiz, bu yerda bizada prerequisitlar уже ketdi. Вот here guys, we already did cover these. Bu yerga уже qaytib kelmaymiz. Вот ko'ryapsizlar, даже men endi bu narsani 3 oylikka moslashtirib chiqdim, lekin it depends guys on you. Bu narsa 3 oyga moslashtirilgan, qachonki biz o'ylasak, что bizada haftada 2 marta etilik SAT matematika darslari bo'ladi deb turib. И yakshanba kunlari ham bizada bo'ladi. Ну, в общем, 3 marta desak ham bo'ladi. Lekin bu narsani it can be guys reduced. Ya'ni bu narsa kamaytirilsa bo'ladi, iminni o'zingizni qanchalik intensively tayyorlanishingizga qarab turib. Iman sizga inshaalloh bu videoni oxirida takoy study plan beraman. То есть qanday qilib o'zingiz 100% tayyorlansangiz bo'ladi, tez ham effektiv tayyorlansangiz bo'ladi. Men sizga u narsani 100% beraman. Xo'p, demak, qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda уже prerequisitlarni siz tugatib bo'ldingiz, ya'ni bu narsa talablarni tugatib bo'ldingiz, mana bu yerda men sizga tushuntirib bergan. I undan keyin qanaqa mavzulardan boshlaysiz? Endi boshlashingiz birinchi bo'lib bu matnli masalalar, rates percent, ratio, proportion, ya'ni shunga o'xshagan birinchi bo'lib savollardan boshlaysiz. Endi bu qanaqangi savollar? Bilishingiz kerak, что SAT ning o'zi faqatgina bu matematika takoy funksiyalar yoki anu x, y unaqa narsalar emas. Ya'ni bilishingiz kerak, что matematikani o'zi SAT matni o'zi bu ko'pincha logics ga ham aloqador narsa. I men sizga maslahat beraman, taxminan 2 hafta iminni mana shu word problems, rates, percent, ratio, proportion iminni shunaqangi narsalarni ko'rib chiqing. Даже bu savollar qiyin bo'lsa ham yoki bu savollar masalan aytilik sizga qanaqadir qiyinchilik tug'dirsa ham, chunki men nima qilganman, masalan birorta savol tushunmadimmi, qanaqadir discussion qilardim o'rtoqlarim bilan. Yoki agarda sizda unaqangi o'rtog'ingiz bo'lmasa ham, shunchaki guys qidiring bu narsani. Ya'ni Google'da, YouTube'da buni javoblari ko'p, ya'ni sizdan oldin ishlagan odamlar ko'p bu narsani. And that's why guys, I don't think it's a problem. Ya'ni bu uje sizga problema bo'lmaydi. Demak, bizda ketdi, birinchi bo'lib boshidagi 2 hafta taxminan endi bu o'zingizga bog'liq, qanchalik ishlashingizga bog'liq. Endi men o'rtacha qilib aytayapman. E undan keyin bizda probability, ehtimollik nazariyasi. No, unchalik bu nazariya emas, shunchaki bu yerda sodda qilib misollar beriladi. Uni ko'rib chiqishingiz kerak o'zingiz. Xo'p, keyingisi bizada statistics 2, statistics 1, SAT ning o'zini mavzulari bu ham. Bizada iminda maktabda menimcha o'tilmaydi, hatto bizaga o'tilmagan. I don't know guys about you, lekin bizaga bu narsalar o'tilmagan. Keyingi narsa bizada endi bu yerda full test analysis deb yozilgan. Bu yerga e'tibor bermang guys, bu unchalik sizga tushmaydi, chunki men sizga hali ko'rsataman. Shunchaki mavzularni o'ziga e'tibor bering, i undan keyin bizada trigonometriyani o'zi bo'ladi. Trigonometriyadan ham sizga maslahat beraman, unaqangi chuqur kirmasligingizni. Trigonometriyani birinchi bo'lib, guys, just know what is trigonometry, you know. Masalan, bizada trigonometriya bu angle side relationship, ya'ni tomon va burchak munosabati, to'g'rimi? Masalan, aytaylik, agarda sizda tomon berilgan bo'lsa, burchak topa olasiz yoki vice versa. Iminni birinchi bo'lib trigonometriyani o'zi nimaligini biling, i eng kerakli bo'lgan temalardan bittasi bu kosinusdan sinusga o'tish. Masalan, 90 oralig'ida tasavvur qiling, tangensdan kotangensga o'tish. Ya'ni eng asosiy basic narsalarni bilsangiz bo'ldi. Sizga shart emas, masalan, trigonometriyani qo'shish, ayirish, masalan, alfa plus beta, alfa minus beta yoki ikkilangani. Like you guys don't really need it. Hatto bitta narsa ko'rib chiqsangiz bo'ladi if you guys really want. Lekin bizaga tenglama, tengsizlik, trigonometrik umuman kerak emas funksiyalar. Xo'p, undan keyin bizada уже circle, unit circle ketadi. Mana shu narsalarga guys lekin e'tibor bilan qarang. Unit circle, circle va triangle bo'yicha. Xo'p, bu yerda ham ko'rsatilgan triangle ning iminidan nimalari sizdan ko'pincha so'ralishini similarity bo'yicha, aynan o'xshashlik, podobie bo'yicha bizada ko'p savollar bor. I undan keyin bizada anu basic trisa, median, height, shunga o'xshagan narsalardan ham basic o'rganganingiz yaxshi. Masalan, eng asosiy anu aniyatlarini, boshqalarini o'rganib qo'yganingiz yaxshi. I guys, maksimal harakat qiling, что triangle yoki umuman geometriya bo'yicha qanaqadir anu logically tushunishga ham
И ундан кейин аны өзүз испотлай алы деген даражада органышка. Шунчаки формула орган мен чүнки реально этаман мен өзүм башыда тирген, то есть геометрияны формулалар аркылуу органып көргөнмүн. И it was guys just trash. И бу менде жүдө эм trash кеткен, и мен өзүмдү геометриямды жүдө эм жаман көргөнмүн. Лекин кейинчалык уже мисалан неме десе болот. Хам дарс өтүш давамында, хам ундан алдын мисалан уже секин-секин аны испотлап башка кылып 2-6 сааттан отурардым оддий формулалар үстүдө. Именно нәрсе аркылы кайсы мен өзүм өргөнгөнмүн. And this is what I, you know, do suggest. Хатта мисалан сиз өзүңүз иштеп чыкмасаңыз ам, ишленишин жоки канакадыр исботун ар дайым көрүп кетиң. И ундан кийин бизде area боюнча polygonлар, in the polygon кирады бизде трапеция, ромб, you know, параллелограмм, like all these stuff. И ундан ташкары бизде 3D фигуралар бар, яни волюмлар. Бу нәрсе бизде solid фигуралар болушу мүмкүн. Конус болушу мүмкүн, параллелепипед жоки шунга окшаган канакадыр этилик шакилдер. И яна бир нәрсе айтам. Өзі үмуми алып қарагенде, бізді именно өші волюм, шәке өші solid фигурлы, яни 3D фигурлы өзі көп вақыт олады. Масалан, бір ойлап сіз ішләшіз мүмкін ұнарсаланы, өзі асылда, масалан, дытымы күрсті. Лекін, бұланы ұна қанге дәрәжеді 100% соралмейді, асосан сорала деген нәрсе бұ нымы? Бұ волюмны өзі, масалан, қанды қолып топыш, и ұндан кейін surface area, lateral area деген нәрселі бар, ең асосиялары ұшаладан соралады, и муми қолатты бары бір түшініш ескере болады бұл нәрсе. So that's guys basically the idea about all digital SAT topics. И біз асыла білан кейінгі степті, иншалла, ең асоси қазіргі, ақырғы, масалан, 2-3 имтиханлада ең көп түшіп отқан, трендинг болған сауалларды көріп шығамыз. Демек, сіз білан біз уже 4-ші степке, яғни қазіргі күнде ең трендинг болған имтихандағы сауалларды көріп шығамыз. То есть сауалларды өзін көріп шықпаймыз, лекин ең асосисі, масалан, темаларын көріп шығамыз. Яғни сізге ең асоси месседж неме болады бұл жерден? Мана шу темаларды чуқурроқ и көпроқ экземпльлар билан, этибор билан ўрганишингизни сўраб қоламан. Именно мана шу темалар бўйича. Хўп, демак, биринчи нарса бу функшнлар мавзуси, чунки функция билинч то ҳар доим тушадиган нарса. This is something you want to ace. Functions темасы. Энди хўп, функшнлар бўйича мен сизга асосийларини айтиб кетаман. Биринчи навбатда, масалан, lineslar. Lineslar бўйича энг асосий нималар тушади? Масалан, бизда бўлиши мумкин, like, пласслар, перпендикуляр линиялар ёки параллел линиялар, шунга ўхшаган, яъни lines бўйича яхши чуқур ўрганишингизни сўраб қоламан. И ундан кейин бизда яна бор, ҳозирги ҳолатда тушаётганлар бу парабола. Энди қаранг, парабола har doim sizda просто так оно parabola chizib qo'yib, bunaqa bermasligi mumkin. Ya'ni bu narsa sizda word problemlar bilan kelishi mumkin ko'pincha holatda. Masalan, aytadi sizga, что tasavvur qiling, masalan, bitta bola mashta bo'y mashinchada, for example, imagine like it's his height. И mana shu yerdan u koptok otyapti. Otib turib qanchadir masofaga, maksimumga yetdi и undan keyin shunda tushib ketadi. Ну, bizga yetmay qoldi, ну, в общем, something like this. Bu ham guys, masalan, bitta parabola, to'g'rimi? Like bu holat bizda уже yo'q, lekin mana bu bizda maksimum, ya'ni bu yerda hozir bizda x0, y0 bo'lyapti, something like this, и undan keyin bizda mana bu yerda x2 miza, endi x1 miza mana bitta o'zi yo'q degan narsa, chunki yerdan olib turib siz ana qilmaysiz. X2 miza, masalan, bizda is like when it reaches the, you know, ground, ya'ni qachonki yerga tekkan paytda. Ну, в общем, guys, something like this. Яни бу ям мисол учун парабола да. Окей? Ёки бўлмаса, яна энг кўп тушган масалан, мавзулардан биттаси бу word problemlar. Guys, word problemlarga реально энди бу нарса тўғри озгина қийин бўлиши мумкин. Word problemlarning вроде типажи кўп-ку, деб турибди масалан. Мен сизга айтаман, қайси китоблардан кўриб чиқишингизни и нималардан кўпроқ практис қилишингизни. Мен ўзимга реально ёрдам берган ё ўқувчилар билан постоянно ишлайдиган нарсаларимиз билан. Демак, бизда кетти lines, оша парабола и word problemlar кетти. И ундан кейин бу function option-ни қасиди. И ундан кейин бизда яна қараб қўйин бу polynomials. Polynomials ке нималар киради? Масалан, x квадрат. X квадрат бўлмаса x куб, x квадрат плюс 4x плюс 5, something like this. И мана шу нарсани, масалан, сиз аннақасини топишингиз керак. Like find one factor. Буни факторини топиб беринг. Энди бунда билмайман, точно фактор борми ёки йўқми, лекин факторни топиш дегани, масалан, тасаввур қилинг, x минус 1 агарда буни фактори бўладиган бўлса, x 1 бўлган пайтда, if you guys just like put x as 1, okay, if you plug in 1 here, it should just be 0. Яъни 1-га 0-га тенг бўлиш керак. Яъни сан шунга ўхшаган нарсалар. И ундан кейин яна сиз қараб қўйишингиз керак. Умумий ҳолатда масалан, тенглама бошқаларни уже биласиз, лекин absolute value-га ҳам 100% қараб қўйинг. Бу нарсани менимча боя mention қилишни эсдан чиқарибман. Absolute value бу бизда guys модул мисоллари.
Okay. Modullarga ham qarab qo'ying, chunki baribir bu narsa bo'yicha hech bo'lmasa bitta bo'lsa ham savolingiz bo'ladi sizda, i bu pastdan imtihonda bo'lib keladigan savol. Lekin hozirgi kunda eng ko'payib ketgan savollar bular imina mana shu function, word problems, parabola mavzulardan. Polynomials masalan har doim keladigan mavzular. I undan tashqari bizada what really overrated imina geometry savol turlari bor. Okay. Bu umumiy masalan har qanaqa shaklda, for example similarity obligatoriy sizda keladi similarity. I undan tashqari yana sizda точно keladi bu volyumlar bo'yicha. Ну, volyumlar bo'yicha deganim qanaqa? Masalan, sizda qanaqadir 3D figura beradi i undan keyin sizda o'shani masalan volyumni hisoblash bo'ladi. Demak, imminda mana shu mavzularga ko'proq ahamiyat bering i undan tashqari, конечно, sizga masalan area savollari 100% tushadi. Area masalan qanaqadir figura beradi, o'shani areasini top. Bu masalan 3D figuralarda ham даже berilishi mumkin, surface area, lateral area degan narsalar bilan. So, в общем, guys, like bu bizani eng is asosiy to'ysidilik conclusionlarimiz edi oxirgi imtihonlarni ko'rganimizdan keyin lekin umumiy holatda guys bu degani aynan mana shu temalarni yaxshi o'qib boshqalarini просто ignore qiling degan emas har qanaqa temani o'qing lekin imminni mana shu narsalar bo'yicha ko'proq misol ko'rishga i ko'proq o'zingizni boyitib borishga harakat qiling so this is guys basically the idea i undan keyin sizga вот eng oxirgi stepimiz bu qanday qilib o'zi в общем prepare qilish haqida ma'lumot beraman daily study plan. Demak, bizda eng asosiy 5-chi step bu o'zingizni kundalik study planingizni tuzib olish. Bu yerda men sizga primer narsani tuzib berdim. Eng asosiy qolipini o'zini tuzib berganman. Endi e'tibor bering. Birinchi sizni уже videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin yoki даже ko'rayotgan paytingizda qiladigan ishingiz bu o'zingiz uchun temalarni birinchi navbatda sortirovka qilib chiqish. Xo'p, men qaysinisini bilaman, qaysinisini bilmayman degan narsa bo'lishi kerak. Obligatoriy bu narsa bo'lishi kerak. I undan keyin qanaqa narsa, уже temalarni yozib chiqdingiz. Ana endi men sizga tushuntirib beraman, buni qanaqa holatda o'zi ishlashingiz kerak. Birinchi navbatda, masalan, tasavvur qiling, siz dushanbadan boshlayapsiz yoki farqi yo'q, payshanbadan boshlayapsiz, lekin bu videoni qaysi kuni ko'rayotganmiz bo'ldi, men dushanbadan boshlayman deb bir hafta postpone qilmayman. Qaysi kuningiz bo'lsa, o'sha kundan boshlang. Bu narsani o'zingizga o'zgartirishingiz mumkin, whatever. Lekin bitta key bor bu yerda, bitta eng asosiy jihat bor bu yerda, bu har kuni practice qilish. Ya'ni faqatgina haftada 2 marta emas, haftada 1 marta yoki haftada 3 marta emas. Harakat qiling. Intensiv holatda prepare qilishga endi bu qanaqangi narsa bo'ladi. Birinchi navbatda o'tmani ko'ryapsiz, 30 minutdan 2 soatgacha harakat qiling, chtobi tayyorlanishga. Xo'p, men aytmayapman sizga har kuni 5 soatdan ishlang, har kuni 4 soatdan ishlang. To'g'ri, bu narsani qilish o'zi qiyin, har kuni tim bo'lib, lekin 30 minutdan 2 soatgacha vaqtingizni sarflaganingiz yaxshi. Bu ertalab bo'lishi mumkin, bu kechqurun bo'lishi mumkin. It can be like any time of the day. Ya'ni kunni har qanaqa qismida o'zingizga mos bo'lgan, men aytmayman, imminni ertalab 8 dan 10 gacha qiling bu narsani demayman, chunki hammaning schedule har xil. Demak, birinchi navbatda Monday uchun tasavvur qiling, bir kun siz temani o'zini ko'rib chiqasiz, o'rganasiz, tema bo'yicha bu yerda, вот, men yozib ketishim kerak, bu yerda video bo'ladi. Obligatoriy video ko'ring. Bilmagan joylaringizni chunki to'ldirishingiz 100% kerak. Masalan, men bu tema turibdi-da, вроде bilasiz u temani, o'rgangansiz oldin, lekin qanaqadir esingizdan chiqqan. U temani obligatoriy videosini ko'ring, iman sizga harakat qiling maksimal holatda. Agarda o'z birinchi navbatda basiclari bo'ladigan bo'lsa, o'zbekcha YouTube kanalidan, o'zbekcha ustozlardan ko'rganingizni maslahat beraman, chunki ular detallini tushuntirishgan. Demak, birinchi navbatda bu video ko'ring, i undan keyin o'sha tema mavzuga oid birinchi endi qarang, birinchi step bu College Panda matematika kitobidan. Lekin to'g'ri, College Panda matematika kitobi hamma aytgan i bu narsa juda ham overrated kitob hisoblanadi, lekin it's not. Chunki bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, practice narsalari, practice misollari u darajada ko'p emas. I u darajada men sizga faqat mashina ishlating bo'ldi, like this is the ultimate source degan narsa yo'q bu yerda. Shuning uchun ham bu birinchi eng anaqa birinchi boshlang'ich sizga tavsiya. Buni qiling birinchi navbatda. I undan keyingi narsa sizda bu Barron's matematika kitobi, Barron's SAT like worksheet degan narsa. Adashmasam bu yoki 5-chi edition yoki 6-chi edition. Like nimani guys man etilik, mana shu anaqa hozir videoda aytayotgan nima kitoblarim bo'lsa, I'm going to guys send it to my channel, like to my Telegram channel. You can find it all always. Undan keyin demak, topikni tushundingiz, birinchi navbatda video i undan keyin College Panda i undan keyin Barron's kitobi bilan. Barron'sni nima uchun beryapman? Bu ozgina o'sha mavzu bo'yicha sizga qiyinroq holatdagi misollar beradi. Demak, siz bilan
bilan уже кейнги кунга етип келдик, демак, биринчи бўлиб 2 соат, масалан, айтилик, топикка вақт сарфласангиз, кейнги кун сиз сиз қилишингиз керак бўлган нарса бу revision. Revision нима? Именно уша тема бўйича, масалан, сиз лайнларни кавер қилдингиз, тасаввур қилинг, чизиқли функцияни кавер қилдингиз. Именно уша тема бўйича, масалан, Филадельфия китоби, бизда қанақанга китоб ўзи бу? 2016-йилдан бошлаб, адашмасам, ё 2019 ё 2020-гача, лайк Теслани йиғиб чиқилган, жамланмаси, яъни именно мавзулаштирилган Теслани йиғиб чиқилган, масалан. В общем, ўзи. And this is really good book. Яъни яхши китоб. Просто так оно файлларни йиғиб чиқишган. Бу ё унақанга китоб эмас, но лекин именно мана шу нарса бўйича тайёрлансангиз бўлади, ўзингиз ўша темага доир. И ундан кейин обязательно ўша кун давомида битта full test ишлайди. Full testimiz 58 тарик. Хоҳласангиз digital қилишингиз мумкин, лекин digital га бизда унақанга кўп source йўқ ҳали. Лекин full testлар математика бўйича, guys, айтаман, full testларни олдингиларини бемалол ишлаб турганингиз яхши, чунки ҳали ҳам математика унақанга кўп ўзгармаган. Qiyinlik darajasi bo'yicha, boshqa bo'yicha unaqangi juda ko'p o'zgarmagan, faqatgina o'sha misollarini ko'pligida yoki kamligida farqi bor. Atak ishlasangiz bemalol bo'ladi. Demak, tushundik. Birinchi kun bizda tema bo'ladi. Temada video ko'ramiz. College Panda bo'yicha o'sha temaga doir misollarni ishlaymiz. Bu sizga basic narsa beradi. E undan keyin Behrens bo'yicha qiyinroq bo'lib ko'rinishlarini ishlaymiz. E ertasi kuni o'sha mavzuga doir birinchi navbatda Filadelfiyadan o'sha mavzuga doir misollar ishlaymiz. E undan keyin bitta obязательно full test bilan bu narsani yakunlaymiz. E undan keyin o'zingiz analiz boshqa qilsangiz bo'ladi. И xuddi shunaqa you guys repeat it 3 times. Ya'ni hafta davomida bu narsani 3 marta yoki 2 marta qaytarishingiz mumkin. Endi bu narsa o'zingizga bog'liq, chunki 3 marta desam hozir juda ham sizga intensiv bo'lib ketishi mumkin. И buni ko'tara olmasligingiz mumkin, agarda siz oldindan matematika bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz, yoki 3 marta yoki 2 marta qiling. Like it's also good guys. Masalan, tasavvur qilingda, Mondayda siz buni qildingiz, Tuesdayda buni qildingiz, bir kun dam oldingiz, keyin endi Thursdaydan boshladingiz, Fridaydan boshladingiz, bir kun dam oldingiz. И yakshanba kuni yana nimadir qilasiz. Xo'p, endi qarang. То есть Monday, Tuesday xuddi shunaqa ketdi, и bu narsa Wednesday, Thursday uchun ham, Friday, Saturday uchun ham xuddi shunaqa ketadi. Lekin bizada yakshanba kuni tasavvur qiling, agarda siz masalan intensively ishlaganingizdan keyin, balkim yakshanba kuni siz qanaqadir dam olishni xohlaysiz. Xohlang bu kunni siz o'zingiz uchun MOOC bilan sarflang, masalan, ingliz tili va matematika qo'shib turib MOOC qiling, xohlang shunchaki chill qiling, chunki bir kun hatto sizga qanaqadir anu peririf bo'lishi kerak, anu qanaqadir break bo'lishi kerak, tanaffus, i shuning uchun ham xohlang bu narsani MOOC qiling, xohlang bu narsani chill qiling. It's up to you guys, like it's, you know, something you decide. Xuddi shunaqa, demak, bu narsa demak sizga guys, mana shu narsada ishlasangiz, normal holatda ball ola olasiz. Endi men sizga aytmayman, bu narsani siz bir oy qiling, bir oyda takoy bo'lib ketasiz deb aytmayman, yoki 2 oy qiling, 2 oyda takoy bo'lib ketasiz deb aytmayman. Lekin bu narsani berganimni o'rtacha holati bu 3 oy. Endi 3 oy deganim ham 0 prem bo'lsa sizga tushmasligi mumkin, chunki birinchi navbatda mavzularni 100% tushunmaysiz siz, ikkinchi navbatda bunaqangi intensive schedule bilan ishlay olmaysiz. Nu 3 oy deb turib, men o'rtacha odamga aytaman. O'rtacha odam deganimiz qanaqa? Endi bu masalan matematikadan oldin bazasi bor i SAT ni hozir boshlayapti. SAT matematikasini o'zi olib ketmoqchi. Именно mana shu odamlarga lekin 3 oyda masalan normal ishlay oladi. Keyingi imtihonimiz masalan mart imtihoni i mart imtihonigacha inshaalloh bemalol qila olasiz. Yana bitta bu mana o'zimni advice'im, o'zim pastanda qiladigan narsa bu dars qilayotgan paytingizda nimanidir anu background'da kamroq anu volyumda eshitishingiz mumkin. Bu men o'zim pastanda eshitadigan bu masalan lofi Qur'on yoki bo'lmasa yana qanaqadir anu nima desa bo'ladi, background'da nimadir anu etib turishiga. So this is guys like really good way of even concentrating. Ya'ni menga konsentratsiyani qilish, to'shatilik yaxshi fokus qilishimga yordam beradigan narsa. So I also guys recommend this to you. Demak, ushbu videoda sizlar bilan именно SAT matematikasi bo'yicha qanaqa qilib o'zingiz tayyorlangan holda i effektiv usullarni ishlatgan holda to'g'ri mavzular bilan 800 ballni olsangiz bo'ladi. 800 deymi, 750 plus ballni olsangiz bo'ladi. Shu narsani ko'rib chiqdik, to'liq analiz qildik. Sizlarga eng asosiysi men resurslarni to'liq ko'rsatdim. И иншаллоҳ буларни Telegram каналимга ташлаб қўяман и study plan бердим сизларга. Видео агарда сизга фойдали бўлган бўлса, ҳаракат қилинг, чтобы бизни меҳнатимизни қадрлаш учун шунчаки лайк босиб кетишга и яхши комментарий ёзиб кетишга и плюс share қилишга. So thank you guys a lot for watching. Bye, take care.